Assalomu alaykum hammanglarga. Bredada parkingda turdim. Mana buni qaranglar, mana bu mashinani. Volvo. Mana bunisini qaranglar. Bu yonida yana bittasi bor ekan. Bu ham Volvo, bu ham Volvo. Bitta o'yinchoqlar qo'yib tashlagan. Mana bunisiga necha ham taqir tuqirga necha mana. Just Marriott Limited Edition ekan. Orqasida anaqalar bor ekan. Brilliant qilib qo'ygan. Kelin kuyovni mashinasimi bu? Yo'q, bu yoqdan kelyaptim, lekin kelin kuyovga o'xshamaydi. Anaqalari bor ekan, fof fof qiladigan signallari bor mana. Tomida antennalari bor. Zo'r qilib qo'yibdi, lekin bu ayol kishinikimi deyman-da bunisi. Mana bunisi erkak kishiniki. Tomida lyujalar turibdi. Qanaqadir festivaldan kelishyapti mana.